Avvalambor assalomu alaykum. Bugun 8-avgustda tushgan savollar tahlilini ikkinchi qismi, ya'ni ikkinchi darsini boshlaymiz. Xo'p, demak eslatib o'taman. Telegramdagi kanalimizda Temechim, YouTube kanalimiz esa Farrux Odilov. Shu kabi boshqa yechimlarda, savollarda tushgan savollar tahlillarini hammasini YouTube'dagi Farrux Odilov YouTube kanalidan topishingiz mumkin. Xo'p, demak 11-chi misol. O'sha yerda eslatib o'taman. Mana shunaqa 11, 12 deb baza qilib olganmiz o'zimizga. O'sha bazani biz Telegramdagi, ya'ni DTMHM Telegram kanalimizda savollarni topishingiz mumkin. Biz o'sha savollarda video tahlilini boshlaganmiz. Demak, 11-chi savol tensorlar sistemasini yeching deb so'ralibdi. Xo'p, demak, birinchisi uchun alohida, a uchun alohida ishlaymiz, ya'ni x-4 x-3 kichkina 0. Demak, birinchi mana shu tengsizlikdan boshlaymiz. Oraliq usuli har doimgidek. Xo'p, demak, bitta nuqtamiz 3 ekan, ikkinchi nuqtamiz 4 ekan va oraliqqa qo'ymoqdamiz. 4 dan katta sonni oladigan bo'lsak, misol uchun 5. 5 ta oladigan bo'lsa, ikkalasi ham musbat bo'lar ekan. Xo'p, mana bu 3 va 4 oraliqda 3,5 bor. 3,5 ni qo'ysak, bu manfiy bo'lar ekan, mana musbat. Bizdan 0 dan kichkinasi, ya'ni manfiy oraliq kerak. Demak, birinchi tengsizligimiz javobi 3 va 4 oraliq ekan. Xo'p, endi ikkinchi tengsizligimiz b. Ya'ni modulda 7-2x kichkina bir tengsizlikda ishlaymiz. Xo'p, demak, bu 1 dan kichkina bo'lishi uchun minus 1 dan katta bo'lishi kerak 7-2x imiz, lekin kichkina bo'lishi kerak 1 dan. 7 ni hammasidan ayirib olsak, minus 8 kichkina bo'lishi kerak minus 2x dan. Katta bo'lishi kerak minus 2x dan, kichkina bo'lishi kerak minus 6 dan. Xo'p, minus 2 bo'lib olsak, tengsizlik o'zgaradi. 4 katta x katta, demak minus 6 bo'lsa 3 ekan. Demak, bu ham 3 va 4 nuqta oraliqda bo'lyapti. Demak, bizda to'g'ri javobimiz tengsizliklar sistemasining yechimi 3 va 4, ya'ni C variant ekan. Xo'p, navbatdagi misolimiz 12-chi misol, ya'ni f(x) beryapti. Mana shunga xoslasi beryapti, mana shunga. A plus b'ni toping deyapti. Xo'p, keling, mana shu f(x) ni o'zidan xoslab ko'ramiz. Teng hosilasi, demak a ko'paytirib 2 darajasi x ko'paytirilgan ln 2, b ni hosilasi 0, ya'ni b bu yerda ozod son. Xo'p, bizga beryapti f at 1 da qiymatini beryapti, ya'ni x ni o'rniga 1 qo'yishimiz kerak. Demak, x ni o'rniga 1 qo'ysak, a ko'paytirib 2 darajasi 1 ko'paytirilgan ln 2, mana shuni qiymati teng ekan 10 ln 2 ga. Xo'p, ln 2 bilan ln 2 qisqaradi, 2 bilan 10 qisqaradi, a teng 5 lik kelib chiqadi. Xo'p, endigi navbat integralga, ya'ni integral ostida 1 va 2 oraliqda f(x) dx teng. Mana shuni o'zi boshlang'ichini olaylik, keyin mana buni hisob kitob qilaveramiz buni. Tushunarli? Xo'p, demak f(x)imiz nimaga teng edi? Integral ostida 1 2. Xo'p, f(x)imiz a ko'paytirib 2 darajasi x qo'shib b ga teng edi. Dx teng. Demak, buni boshlang'ich a ko'paytirib 2 darajasi x dan hisoblaylik 2. Plusda bx. Integral 2 u 1. Keling, 2 u 1 oraliqda hisoblaymiz. Bizda a bizda qiymati bor, ya'ni a 5 ga teng. A o'rniga 5 qo'yamiz, x o'rniga 1 marta 2, 1 marta 1 qo'yamiz. Demak, 5 qo'yib hisoblasak, 5 ko'paytirib 2 ning ikkinchisi taqsim ln 2 plusda 2 ta b minus qavsda endi 1 da qo'yamiz x o'rniga. 5 ko'paytirib 2 ning birinchisi taqsim ln 2 plus b teng. Soddalashtiramiz. Xo'p, 2 kvadrat 4, 5 kar 4 20. 20 taqsim ln 2 plusda 2b minusda. Xo'p, 5 ni 2 ga ko'paytirsak 10 taqsim ln 2 minusda b. Xo'p, demak, buni soddalashtiradigan bo'lsak 20 taqsim ln 2 dan 10 taqsim ln 2 maxrajlar bir xil, suratlar ayiradigan bo'lsak 10 taqsim ln 2 qolar ekan.
Pilosda ikki badan bana yaratsak bana o'z qolar ekan. Demak, mana bu davomi. Integralimizda, ya'ni 1 u 2 6 f at x dx'imiz mana shunga teng ekan. Lekin bizning javobimiz mana shunga teng chiqishi kerak ekan. Ya'ni bunga. Endi alohida list ochaman doni. Mana shu bir-biriga tenglayman, ya'ni mana bu chiqqan yechimni bu chiqqan yechimni bu tomonga yozib olamiz alohida listga. Mana yechim mana shu chiqqanda. Hozir biz tenglashimiz kerak. 10 10 logarifm 2 asqari y taqsim 2 ga. Keling shuni soddalashtirib olaylik oldin. 10 ko'paytiruv logarifm 2 asqari y minusda logarifm 2 asqari 2 teng teng 10 ko'paytirilgan logarifm 2 asqari y ni 1 taqsim logarifm logarifm aslida ln qilib ketaversam bo'ladi, tushunarli. Chunki logarifm y asqari bu ln degan. Xo'p, demak 1 taqsim ln 2 minus da logarifm 2 asqari 2 imiz 1 ga teng. Qavslab chiqadigan bo'lsak 10 taqsim ln 2 minus da 10. Demak buni o'rniga teng yozaman. Mana bu 10 logarifm 2 asqari y taqsim 2 emas. Mana buni yozaman chunki soddalashtirish shunga teng chiqdi. 10 taqsim ln 2 minus da 10. Xo'p, endi qisqaradiganlar bor bu yerda. Ya'ni bu ikkalasi qisqaradi. Bundan b teng bo'lib qoladi minus 10 ga. Xo'p, b'ni topdik. A'yimiz 5 ga teng edi. B'yimiz minus 10 ga teng chiqdi. Bizga a plus b'ni so'rayapti. Demak a plus b emas, 5 minus 10, ya'ni minus 5 ga teng ekan. To'g'ri javobimiz haqiqatdan ham D javob ekan. Xo'p, navbatdagi misolimiz 14-chi misol. Integralni hisoblang. Demak integraldan birinchi o'rinda boshlang'ich olishimiz kerak, keyin 2 3 oraliq qo'yib olamiz. Xo'p, demak integral yoza olaman. 1 taqsim 4x kvadrat minus 9 dx. Demak bundan birinchi boshlang'ich olish kerak. Shunday qilishim kerak, bu ikkita kasrga ajralishi kerak. Ya'ni 1 taqsim 4x kvadrat minus 9 ham ajralishi kerak a taqsim 2x minus 3 ga plusda b taqsim 2x plus 3 ga. Xo'p, ayniyat qilib olsak. Demak, umuman xarj beraman. Bunga 2x plus 3 dan, bunga 2x minus 3 dan. Xo'p, natijada xarjlarni tashlab yuboraman. 1 teng 2 a egas plusda 3 a plusda 2 b egas minusda 3 b. Xo'p, demak x lar chiqarib yuboradigan bo'lsak, mana ikkalasidan 2x chiqaraylik. 2 ma x ni o'zini chiqaraylik, x chiqarmaylik. X chiqara oladigan bo'lsak, bizga beryapti 2a plus 2b qoldi. Plusda mana bu sonlardan o'zini yozib qo'ysam 3a minus 3b teng 1 ga. Xo'p, bu yoqda x yo'q, o'shaning uchun buni 0 ga tenglayman. Bu yoqda ozod sonimiz 1, o'shaning uchun buni 1 ga tenglayman, ya'ni sistema qo'yibman. Xo'p, demak 2a plus 2b teng 0 ga. 3a minus 3b teng 1 ga. Sistema. Buni 2 ga bo'lib yuborsam bo'ladi. 2 ga bo'lib yuborsam a plus b'ni o'zi qoladi. Chunki 0 da 2 ga bo'lsak b 1 0 ligacha qoladi. Demak, mana bu yerdan a teng minus b kelib chiqyapti. A ni o'rniga minus b qo'ysam minus 3b minus 3b teng 1 bo'ladi. Bundan b teng minus 1 taqsim 6 ga. A teng 1 taqsim 6 ga. Ya'ni bu bilan nima demoqchiman? Bu bilan integral minus 1 taqsim 6. Keling, alohida listga yozaylik. Sal chiroyliroq bo'ladi. 4x kvadrat minus 9 edi bo'ldi, eslab qoldim. Xo'p, demak integral 1 taqsim 4x kvadrat minus 9 dx, ya'ni boshlang'ich olishimiz kerak shundan. Integral, demak qavsga ochaman, minus 1 taqsim 6 taqsim, demak a'yimiz plus 1 taqsim 6 ekan, demak buni plus ekan, minus emas.
Mana bu a o'rniga qo'yibman, mana a o'rniga buni b o'rniga qo'yibman. 2x minus 3 plusda minus 1 taqsim 6 yoki plusda demasdan o'shani minusda deb ketaylik birdaniga. Buni plusni minus qilib 1 taqsim 6 2x minus 3 teng dx. Bundan alohida alohida boshlang'ich oladigan bo'lsak 1 taqsim 6 o'zi chiqadi. Ln modulda 2x minus 3 ko'p aytilgan. Bundan hosil olganimizda 2 ortiqcha o'qilib, o'sha 1 taqsim 2 qilib yo'qotaveraman. Minusda 1 taqsim 6 ln, ya'ni har bittasidan alohida alohida boshlang'ich olyapmiz. Modulda 2x minus 3 ko'p aytilgan 1 taqsim 2 teng teng. Mana uni plus edi, mana. Mana bu yerda plus edi. Xo'sh, endi sonlashtirsak 1 taqsim 12 ln modulda 2x minus 3 minusda 1 taqsim 12 ln modulda 2x plus 3 teng bu 1 taqsim 12 umumiy qilib ln, ya'ni ayirish bo'lganda bo'linardi 2x minus 3 taqsim 2x plus 3. Demak buni boshlang'ichi mana shunga teng ekan. Bizda aniq integral berilganda, ya'ni hisoblash 2 3 oralig'ida ekan. Demak 2 3 bir marta mana 3 2 yozib qo'yaman. Bir marta x o'rniga 3, bir marta 2 qo'yib hisoblaymiz. Teng. Demak boshladik 1 taqsim 12 ln modulda 3 qo'yadigan bo'lsak 2 kar 3 6, 6 dan 3 tersak 3 taqsim. Xo'p, 2 kar 3 6 9 minusda 1 taqsim 12 ln modulda 2 ni qo'ysak 2 kar 2 4 1 bo'lar ekan taqsim. 4 7 teng teng. Demak 1 taqsim 12 umumiy qilib chiqarib oladigan bo'lsak qavs ichida ln 1 taqsim 3 minusda ln 1 taqsim 7 qoladi. Bo'lish degani, ya'ni ayirish degani bo'lishida 1 taqsim 12 ko'p aytilgan ln, ya'ni 1 taqsim 3 ni 1 taqsim 7 ga bo'lishim kerak. Bu degani 1 taqsim 12 ln 7 taqsim 3. Demak javobimiz 1 taqsim 12 ln 7 taqsim 3 ga teng ekan. Haqiqatdan to'g'ri javobimiz A varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 15-chi misol hisoblang deyapti. Xo'p, demak hisoblaymiz. 16 kosinus, keling gradusga aylantiring hammasini. Xo'p, pi taqsim 18 degan 180 taqsim 18, bu degan 10 gradus ko'p aytilgan kosinus 60. Pi taqsim 6 degani 186 bo'lsa 30 gradus ekan, 60 emas. Ko'p aytilgan kosinus 5 pi taqsim 18 degani 50 gradus ko'p aytilgan kosinus 7 pi taqsim 18 degani 70 gradus teng teng. Demak kosinus 30 da ildizi oshi taqsim 2 ga teng. Buni qiymati bor, bu 2 bilan 16 qisqarsa demak 8 ildizi osti 3 kosinus 10 gradus ko'p aytilgan kosinus 50 gradus ko'p aytilgan kosinus 70 gradus. Xo'p, hozir buni keltirib chiqarmasdan shunday formulasiga tayyor qilib qo'yamiz. Ya'ni keltirib chiqarish ozgina vaqtimiz olib qo'yadi. Sizlarga tayyor formula beraman, o'shani yodlaysizlar. Xo'p, demak mana sizlarga aytgan formulam sinus uchun, kosinus uchun, tangens, katangens, kosinus, ya'ni kosinuslar uchun qo'shimcha mana bularni yodlab qo'ysangiz yaxshi bo'lardi imtihon oldi. Xo'p, bizda hozir misolimizda mana kosinus 10, 50, 70. Ya'ni mana ikkinchisiga tushyapti. Ya'ni alfa bu yerda 10, mana 10 gradus alfa. Haqiqatdan 60 dan 10 dersak 50 gradus beryapti. 60 ga 10 qo'ysa 70 gradus beryapti mana. 10, 50, 70. Demak haqiqatdan mana shu formulaga tushar ekan. Demak buni yechimi kosinus 3 alfa taqsim 4 bo'lishi kerak ekan. Tushunarli? Demak 8 ildiz osti 3 ko'p aytilgan kosinus 3 alfa degani 3 ni 10 ga ko'p aytiramiz 30 gradus taqsim mana 4 teng. Xo'p, demak bu bilan bu qisqarsa 2 bo'ladi. 2 ildiz osti 3 ko'paytirib kosinus 30 gradusimiz esa ildiz osti taqsim 2 teng.
Hop 2 bilan 2 qisqarib, zoshga ko'paytirsak 3 ga teng demak, to'g'ri javobimiz C variant. Sizga aynan mana shu misol tushmashi mumkin, lekin mana bu formulalarni yozib, yotib qo'ysangiz, o'ylaymanki foydasi tegib qolar. Demak, videoni o'zingiz stop qilib yozib olish bemalol mumkin. Biz keyingi misolga o'tamiz. Keyingi misolimiz 16-chi misol. Soddalashtiring ekan. Xo'p, soddalashtiramiz. Men mana buni 2 ta kasr qilib yoza olaman. S taqsim S y qo'shuv n y taqsim S y minusda qavsida n taqsim n y minus S y taqsim n y. Makhrajlar bir xil, sur'atlar ayirsangiz baribir yana o'z holatiga qaytib keladi. Ha, bunday qilishimdan maqsad mana bu yerda qisqarishlar bor. S bilan S qisqarsa 1 taqsim y qoladi. Y bilan y qisqarsa qo'shuv n taqsim S qoladi. Minusda n bilan n qisqarsa 1 taqsim y minusda y bilan y qisqarsa S taqsim n qoladi. Teng. Teng. Qavslar ochaman. 1 taqsim y plusda n taqsim S minusda 1 taqsim y plusda S taqsim n. Teng. 1 taqsim y lar qisqarsa bizda S taqsim n qo'shuv n taqsim s yoki teskarisini yozsak ham bo'ladi. Ya'ni to'g'ri javobimiz mana shu bo'ladi. Demak, to'g'ri javobimiz A variant ekan. Xo'p, navbatdagi misolimiz 17-chi misol soddalashtirish ekan bu ham. Xo'p, demak A plus 1 ning kubi 1 ning kubi desak, ya'ni 1 ning kubi har 1 bo'ladi. Taqsim A kub minus 1. Tepamiz ko'paytiriladi, ya'ni A kub plus B kubga, ya'ni mana bunaqa A plus 1 plus 1 a plus 1 ning kichkina kvadrati minusda a plus 1 plusda 1 taqsim demak makhraj qismimizda esa ko'paytirsak buni a minus 1 a kvadrat plus a plus 1 teng. Soddalashtiramiz. Demak, bu ikkalasini soddalashtirsak a plus 2 hosil bo'lar ekan. Qavslar ochib chiqsak a kvadrat plus 2a plus 1 minusda a minus 1 plus 1 taqsim makhraj qismimiz o'zi turaveradi hozirchaga. A minus 1 a kvadrat plus a plus 1 teng. Soddalashtiramiz endi. A plus 2. Demak A kvadrat. 2A'dan A ni ayirsak plus A bo'larkan. 1 bilan 1 qisqarsa bitta 1 qolarkan. Plus 1. Taqsim. Xo'p, makhraj qismimizda. A minus 1. A kvadrat. Plus A plus 1. Bu bilan bu ikkalasi bir xil bo'lib qoldi. Qisqartirsak A plus 2 taqsim A minus 1 qolarkan. Demak haqiqatdan to'g'ri javobimiz A varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 18-chi misol hisoblangan ekan bu ham. Keling, grafikka aylantira olamiz. 16 sinus. Demak, pi taqsim 9 degan 189 ga bo'lsa 20 gradus. Ko'paytirilgan sinus 40 gradus. Ko'paytirilgan sinus 80 gradus. Ushbu misol ham yuqoridagi formulamizga tushadi. Keling, o'sha formulani topamiz. Xo'p, mana. Ya'ni birinchisiga sinus alfa, sinus 60 minus alfa, sinus 60 plus alfa. Alfa o'rniga endi bizda 20 gradus kelyapti. 60 dan 20 ni olsak 40 gradus, 60 ga 20 qo'ysak 80 gradus. Haqiqatdan 20 40 80 bo'lsa to'g'ri bo'ladi. 20 40 80 to'g'ri ekan. Demak, ushbu formula sinus 3 alfa taqsim 4 ekan bu ham. Demak, buni qiymati alfa o'rniga 20 kelyapti. Demak, teng 16 ko'paytirilgan sinus 3 alfa degani 3 ni 20 gradusga ko'paytiramiz degan 60 gradus taqsim 4 teng 16 bilan 4 qisqarsa 8 qoladi 8 ko'paytir sinus 60 gradusda dosh taqsim 2 teng mana bu yerda 16 bilan 4 qisqarsa 8 emas 4 qoladi menimcha kech bo'lganga ozgina charchadikmi deb. Xo'p, mayli, davom etamiz. 4 bilan 2 ni qisqartsa 2 bo'ladi. 2 ildiz osti 3. Demak, haqiqatdan to'g'ri javobimiz C variant ekan. Xo'p, navbatdagi misolimiz 19-chi misol.
1-0 nokta koordinata boshiga nisbatan minus 7 pi taqsim 2 ga burilganda hosil bo'lgan nokta koordinatasini aniqlang deb. Xo'p, demak, minus 7 pi taqsim 2 degan o'zi bu nechi gradus? O'shani aniqlab olaylik. 7 pi taqsim 2 ni o'zini teng. Demak, bu 7 ko'paytiru 90, ya'ni 630 gradus degan. Demak, koordinatalar o'qib chizadigan bo'lsak, misol uchun 1-0 nuqta beryapti. 1-0 nuqta mana yerda bo'lsin. Mana 1-0. Ya'ni x bar y 0. Xo'p, minus 630 gradus silishimiz kerak mana minus edi, 630 gradus. Minus degani ya'ni bu tomonga silitamiz. Demak, bitta silitsak bu 360 bo'ladi. İkinci silitganimiz 720 bo'ladi. Endi 720 dan 630 da ayiraman. 90 gradus bo'ladi. Yoki 630 gradusda bir marta 360 aylandi, keyin yana 270 gradus aylandi desam, demak jami 630 gradus berar ekan. Demak, bir marta aylandi 360. Endi orqaga 270 gradus aylanish kerak. 270 degani boshqaring desam, buni 270 gradus aylanadi mana shu yerdan. 270 gradus mana shu yerda to'xtaydi. Demak, bu nuqtamiz x imiz buni ko'rib turganingizdek 0, y imiz esa 1. Demak, to'g'ri javobimiz haqiqatdan D variant ekan. Xo'p, navbatdagi misolimiz 20-chi. Misol tengsizlik nechta natural yechimga ega deb so'rayapti. Modulda 2x minus 7 kichik yoki teng 1. Xo'p, bu qachon birdan kichkina bo'ladi? Qachonki bu minus 1 dan katta bo'lsa, katta yoki teng bo'lganda 2x minus 7 imiz, kichik yoki teng bo'lganimizda 1. Ikkita tomonga 7 ni qo'shib yuborsak, 6 kichik yoki teng 2x kichik yoki teng 8 bo'ladi. 2 ga bo'lib yuborsak esa 3 kichik yoki teng x kichik yoki teng 4. Bu oraliqda x faqat butun qismi 3 va 4 oraliq qabul qiladi. Nechta natural yechimga yechimlari 3 hamda 4. Natural yechimlar. Demak, to'g'ri javobimiz haqiqatdan C variant. Shu bilan bugungi ikkinchi qismimiz o'z yakuniga yetdi. Mana sizlar bilan misol hamda ba'zi bir formulalarda ko'rib chiqdik. Mana shu formulalarni yotib qo'ysangiz, o'ylaymanki imtihonda kerak yo'q qoladi. Keyingi darslarimizgacha ko'rishguncha xayr. Sizlar bilan Farruh Odilov bo'ldi.